Ana o'sha yerga давай anaqa ekanmiz. Oshqovoq, Qashqadaryo, Surxondaryo rosa olar ekanda. Yo'q, e. Ha, mana u yoq bilan qiziqib ko'ramiz, eng zo'rini ekamiz. Yo'lga olib chiqib qo'yamiz, to'rttasini sotiladi. Ana joyidan ko'rib, joyidan kutaveradi. Xalqqa xizmat, oliy himmat. Haligi konkret bo'lib ketsa edi. Ha, konkret bo'lib ketsa yana kengaytamiz. Bikir bo'lib ketamizmi deyman, Arslon aka? Oshqovoq, ha, oshqovoqni zo'rini ekamiz. Ashkarning orqasidan millioner bo'lamizmi? Ha. Arslon aka bilasiz, gap yo'q. Shunaqa deyapti-da, aytibdi, zo'r aytib, shunaqa shunaqa zo'r narsa oshqovoq qilsa bo'ladi. Oldikmi? Ha, oldida suv turibdi. Yo bankrot bo'lib qolmaymizmi? Yo'q, bo'lmaydi, nima bo'ladi? Oshqovoqdan bo'lmaydi, bankrot bo'lmaydi. A, hozir beda ekaman deysiz. A, bedadan ko'rda qancha olasiz? Mayli, 100 ta beda oldingiz deng. 100 ta bedangiz erta haligi birinchi o'rilsa 25 ming, 24 mingdan sotiladi. A, bizim oshqovog'imiz ikkitasi 30 ming, 40 ming bo'lib turadi. Zo'r-ku. Donasi. Ha. Donalab sotamiz uni. Dona olaveramiz, ha? Dona yo tonna olaveramiz. Bo'ldi, gap yo'q. Bundoq qaraganda hech narsa yo'qotmaysiz. Ha, shuni bir qiziqib ko'ringchi, yoqlarda jo'ralar. Ha, bu yil esa bahorda bosib ko'ramiz esa. Ha, hozir qishda haydaymiz. Ikki marta haydaymiz. Joyini tayyorlaymiz. Ariqlar chiroyli qo'yamiz, bosamiz. Eng zo'rlab kelamiz. Gap yo'q. Ko'raylikchi, ha, ajab emas.